Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Andijonning yangi ochilgan mebel markazi showroomga yetib kelganmiz. Xalqimizda bir gap bor, kichkina demang bizni, ko'tarib uramiz sizni degan maqolga amal qilib, o'zi kichkina bo'lsa ham Nimalar deb kelyapti? ko'tarib urayotgan, bo'yi yarim metr bo'lib, undan ham 2,5 metrliklarni o'tkazyapmiz, aka. Do'stlar, ko'ryapsizlar, bu yarim metrdan baland, lekin olamga jar solyapti. Aka deyapti, bugun yangi yilga siz obunachilaringizga dahshat qilib katta скидка qilib beraman dedi. Dahshat emas, aka, bomba qilib beraman. Qudratillohni oldiga keldik, do'stlar. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'ringlar. Bittadan laykni bosinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Qudratilloh bilan biz bugun olamga jar solamiz, aka, xudo xohlasa birga. Xudo xohlasa, aka, ko'rib turgan modelinglar, xudo xohlasa, hammasini обзор qilib, mana bu yoqlardan ko'rsatib berasiz. Qanday modeli bormi, high tech fasonimi, hammasini обзор qilib, chiroyli qo'yib beramiz, aka. Gap yo'q. Katta скидка bilan mana videomizni boshladik. Nari joyimizda ishimiz bor. Boshladik, aka. Gap yo'q. Haligi do'stlar, quyon bir sahrabdi, ikki sahrabdi, uchinchi sahrashda bo'rini qo'liga tushibdi. Narxlar ham bir sahrabdi, ikki sahrabdi, oxiri mebelchi kanali bilan do'stlar, usta Qudratillohning qo'liga tushib, umuman parchalanib yo'q bo'lib ketibdi. Do'stlar, men nima demoqchi bo'lyapman? Bugun ham xudo xohlasa Qudratilloh bilan kelishib qo'ydik. Bilasizlar, har doim birga ishlayapmiz. Bugun ham do'stlar, narxlarni o'ta скидка qilib yuboramiz deyapmiz, chunki yangi yil yaqinlashyapti. Bir obunachilarimiz xursand bo'lsin degan maqsadda xudo xohlasa narxlarni hamma maza qiladigan, olim maza qilib yuboradigan narxlarda qilib beramiz. Do'stlar, xudo xohlasa bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Arzon narxda спальный garnitur olmoqchi bo'lganlarga shunday videoni tashlab qo'ysanglar bo'ldi. Xudo xohlasa biz bugun video обзор imizni boshladik. Video rolikni boshladik. Qudratillo, bitta ish qilaylik, uka, доставка xizmatlari qanday bo'ladi bu safargi video roligimizda? Bu safargi videoligimizda har doimgidek 12 ta viloyatga доставка bor. Toshkentgacha olib borib установка qilib bera olamiz. Kelishilgan holda aytilgan mebelga narx qo'shiladi, olib borib o'rnatib beramiz. Vohaga o'rnatgani borolmaymiz. Sababi bitta bir komplekta bitta usta borib o'rnatguncha u yerda vaqt ko'p ketib qoladi. Shuni hisobiga u yoqqa упаковка holatda teshib, chizib tayyor qilib beramiz. Установка ham topishga harakat qilamiz. Chunki hali ustalar yig'yapti, tushunmaganini so'rayapti, aytib so'rab nomerini olib, nomer ham ancha-muncha bor. Vohada, Buxoro, G'ijduvonda bor, Qashqadaryoda bor yig'adigan ustalarimiz. 12 ta viloyatga доставка bor, xudo xohlasa kelishilgan holatda. Xo'p, ishimizni tanishtirishni Shundan boshladik. boshlayverdik bo'lmasa? Xo'p, bu ishimizni, aka, 5 million 200 ming so'mdan qo'yamiz. Xudo xohlasa narxlar Mana shu bomba. komplektimiz. Ha, mana shu komplekt. Matrasi ham ортопедический 3 yil kafolatli, aka. Xudo xohlasa behijolat matraslari, keyin manaqa подсветка lari bor. Ko'pchilik qo'yapti 4 million 850 ishladi ko'rsangiz, fullni ham masalan 100 ming deymiz, 100 dollar deymiz. Hajmi bir xil, просто haligi hurmati baland. Bu ham xuddi shunaqa narsa, xudo xohlasa maza qilib ishlatadigan ishlar, aka. 5 million 200 ming so'mdan 3 xil расцветка ish ko'rsatamiz. Uchovi ham 5 million 200 ming so'm. Bu ko'rsatgan 3 xil расцветка miz ichiga доставка kiradi, lekin установка kirmaydi. Qayerga olsa mebel, установка siga pul qo'shiladi. Olib borib o'rnatib beramiz. Ay, mana shu 3 komplekt model ko'rsatganimizdan keyin qolganlari доставка установка si ichida. Hozir bu tomonda ham boshqalari bor. Ha, bu tomonda ham ikki xil расцветка si bor, aka. Oqidan boshladik, ko'ngildan oqi yaxshi. Gap Xo'p, yo'q. shkafini ichi bu мужской tomoni. Ko'ngli pok, qalbi oq insonlarga oqidan boshlab olamiz. Ha, xudo xohlasa oshon-moshonlari 5 tadan, chakalari 30% кромка, 70% турецкий кромка bosilgan, lekin заводской станок emas, borini aytib sotamiz. Lekin bu ham xudo xohlasa xizmat qila oladi. Shu vaqtgacha qilib kelyapti bu modelimiz ham. O'rtalari полка ga, korpuslar 80 dan ishlangan. 3 ta korpus bor, jami 240 bo'ladi. Bu tomoni женский tomon, aka. Gap yo'q. Tepalariga ham qosh qilib, aka, корона qilib, скромный qilib, o'ta go'zal holatda ishlangan, aka. Xo'p, термойка ga keladigan bo'lsa, ikkoviyani taxlaydigan, aka. Osho ham, aka, hali vakuum deymiz, vakuumda ham har xil bor. O'rtacha xudo xohlasa yaxshisidan qo'yilgan. Gap yo'q. Xo'p, bunimiz ishlarimiz mana fasad qismlari полный P кромка. Mana ko'rishingiz mumkin, aka. И keyin 3 ta g'aladon, mana shu gullarigacha bir-biriga moslaganmiz, aka, laminat kesishda yo'llarigacha. Ya'ni tortmani ichlari ham chuqur 10 sm ishlangan, aka, mana ko'rishingiz mumkin, 10 chuqur ishlangan. Xudo xohlasa olib maza qilib ishlatadigan ish. Xo'p. Термосini размер ini aytadigan bo'lsak, eni 1,40, bo'y 1,75, aka. Спальник ini размер i 270 tumbadan tumbagacha, uzunligi mana kallani oxiridan oyoq tomonni boshigacha 225. Mana tagida sondiqlari bor. Ko'rishingiz mumkin. Yarim sondig'i bor. Ha, yarim sondig'i bor. Mexanizm qo'yib beringlar desa, bunaqa bunday ochiladigan mexanizm qo'yib beramiz. 400 ming so'm qo'shiladi. Tumbani ham ichlarini ko'rishingiz mumkin. Chuqur, eni ham 35 sm ishlangan. Подсветка lari o'zidan yonib o'chadi. Bosh tomonlari ham mana мягкий, мощный material qilingan. 5 million 200 ming so'm. 5 million 200 ming so'mga Namanganga bo'lsa 400 ming so'm, 300 ming so'm joyiga bog'liq. Namanganni popi 130 kilometr, центр i 75 kilometr. Hamma joy har xil. O'rtacha доставка ni ham iloji boricha arzonroq qilib, o'zimiz olib borib, uyning ichiga olib borib o'rnatib beramiz. Shu bizga tushirishib qolgan odam bo'lsa bo'ldi. Agar yo'q bo'lsa, uni ham amallaymiz. Hozir bu tomonda расцветка lari bor. Xo'p, yana bu tomonda ikki xil расцветка si bor aka. Ko'rishingiz mumkin, bu kapuchino model. Kapuchino rangi bu. Ha, kapuchino rang. Kapuchinoga молочный qilib ishlangan. Korpus ichki qismlari молочный, usti kapuchino. Xo'p, bu ham xuddi shunaqa ko'rsatganimizdaqa hamma yo'g'i bir xil aka. Размер i ham, xo'p, aytilgan размер i ham, просто rangida farqi bor. Bemalol ishladi, bir qator aylantirib olaverasiz. Bunisi ham Yozilgan shu bilan bir xil, xudo xohlasa. Narxi ham mana shu 5 million 200 ming so'm. Hamma yog'i xudo Xohlovchilar xohlasa bu bir xil. Rangidan, to'qroq rangini sevuvchilarga buni tavsiya qilaveramiz. 5 million 200 ming so'mdan xudo xohlasa bitta bu rangi и bu rangi boshida ko'rsatgan oq rangini bemalol sizga telefon qilib, xudo xohlasa xarid qilsa bo'ladi. Endi hozirgi kunda mana yangi yilga katta aksiya dedik. 5 million 200 ming so'mdan xudo xohlasa bunaqa narxda, тем более sezonda qo'yilmagan. Ha. 5 million 200 ming so'mdan mana shu narxda xarid qilsanglar bo'ladi, do'stlar. Kapuchinosini ham ko'rsatib bersak, juda ham chiroyli chiqqan. Kapuchinosiga ham gap so'z bo'lishi mumkin emas, zo'r chiqqan ekan. Xo'p, Qudratullo, yana ishlarimiz bor aka, Bor xudo aka. xohlasa. Keyingi modellarimizga ham xudo xohlasa mana yetib keldik. Xo'p, lokatsiyani tushuntirmaymiz aka, lokatsiyani tushirib ketamiz. Andijon mebel markazi A blok 64-do'kon. O'zi kirishsa, ha, A blokda. Showroomda xullas. Showroomda, ha. Tashqi ko'rinishini ham bitta ko'rsatib beramiz. Mana do'stlar, xohlasanglar bu tomondan kelsanglar bo'ladi yoki bo'lmasa mana bu tomondan kelsanglar, mana shu brend ostida mana shu joyda showroom. Xohlagan payt kelsa, shu yerda har doim tayyor ishlar bo'ladi. Ha, shu ko'rsatilgan mana shu yerda ishlar bor. Har 5 doim million bor. 200 ming so'mligi ana emas, chunki u haligi sotib bergan olamiz yokida qo'limizda qilayotgan bo'lsak bo'lmay qolishi mumkin. Lekin bularni oshini mana shu yerga ochiq o'rnatganmiz, mana shu yerda turadi bular aka, xudo Gap yo'q. Boshlayverdik bo'lmasa. Xo'p, eng trenddagi model aka, 6,5 million sotilgan, 6 million 200 ham sotilgan, undan ham arzon qilib beramiz. Xo'p, shkafini размер ini aytadigan bo'lsak, bu yog'i 210 boy 215 aka. Bu tomoni женский tomon aka. Ro'molga отдельный. Xo'p, kostyumga отдельный. Mashinalarga ham e'tibor berishib beradi aka. Temir qo'yilgan, plastmassa narsa ishlatilmagan. Temir qo'yilgan. Ha, keyin DPsi ham HDF aka, oddiy, haligi sepilgan DP emas, tizilmaydi ham. Gap yo'q. O'rtalari полка ishlangan aka. Mana uch dona полка turibdi o'rtalarida. Mana har doimgidek nomerimiz yozilgan. Bu tomoni мужской aka. Erkaklar tomon. Manga shimlarimni qayirib tashlab qo'ysa, tepaga kostyumlar chiroyli turaveradi aka. Aynalari ham ромбик bo'lgan, форсит olib chizilgan, oddiy ayna emas. Ha. Ko'rinyapti, xudo xohlasa chiroyli Mana qilib ishlangan. Materiallarni ham aka, xudo xohlasa российский toza laminat ishlatilgan. Mana kalit mana. Shilinmaydi. Chizilmaydi, qaralmaydi aka mana. Xo'p, tummadan tummagacha 270, uzunligi 225 aka. Matrasi mana sertifikat qog'oz turibdi, 3 yillik ортопедический matras. Biz ham 3 yil olamiz. Garantiyasi bor. 3 yil garantiya beradi, ha. Gap yo'q. Mana taylari sondiq aka. Mana aka. Yarim sondig'i bor. Ha, yarim sondig'i bor, mana shu laminat qilingan. Matrasni ham ko'rdingiz aka, hali ko'targanimda ham ancha muncha o'rtasi tashlab yubormaydi. Xo'p, tummalariga ham aka mana ichlari 35, bu yoq 40 chuqur ishlangan. Ruchkalarni ham ko'rishingiz mumkin, o'ziga moslab juda ham chiroyli ruchka qo'yganmiz aka. Gap so'z Qatorlar bo'lishi 3 mumkin qator emas. yopishgan. Artib tozalab maza qilib ishlata oladigan ish aka. Xo'p, gap yo'q. Xo'p, bu tummalari ham bitta подсветка lari bor. Bosh tomonlari material qilib, xudo xohlasa chiroyli qilib, high-tech fason qilib ishlangan. Bu asosan high-tech fason ishimiz aka bu ish. Termoylari mana ikki yoni полка. Ko'rishingiz mumkin, полка lari ham qo'yilgan aka. И keyin ichlari ham chuqur qilib, xudo xohlasa yaxshi narsalar ishlatilgan. Bu ishimizni narxi aka 6 million so'm qilib beramiz. 6 million so'm. Ha. Shkafi, спальный si, ikkita tumba, termoyz kiradi. Termos. Har doimgidek bonusiga aka oyoq kiyim qo'yadigan подставка si ham bor. Ha, botinka qo'yadigan подставка bonus Ha, qo'shib ichiga beriladi. Bonusiga 6 million ichiga qo'shib beramiz aka. Ichlari полка li. Lekin agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, oldingi video обзор larimizda mana bozordan qo'yganimizda narxni baland qo'yilgan. Ha, hozir. Hozir narxlar ancha arzon, xudo xohlasa. Sababi sexni o'zidan chiqadi, aka. Sexni o'zidan прямо uyga boradi, hali olib maza qilib ishlatadigan ish, aka. Kim men olaman o'rtacha mebel degan bo'lsa, men mana shu mebelni tavsiya qilaman. Qilaverasiz. Ha, shu variantni, masalan, qo'pi men tavsiya qilaman, chunki puliga nisbatan ham zo'r, sifati ham zo'r, fasoni ham haligi o'lmaydigan, rangi ham o'lmaydi, fasad крашеный, anaqa российский laminat krem rangligi uchun uyda ham chiroyli turadi, aka. Yani qolgan Uyda hammasini ham bo'g'iq tavsiya bo'lmaydi, qilaman. Ochaveradi. Ha, chiroyli turadi. Masalan, 6-7 million puli bor odam o'ylanmay olsa bo'laveradi. 8 millionlik xizmatini qilaveradi. Gap yo'q. Keyingisi qaysi? Xo'p, keyingisi, aka, Panda model. Ash trend bo'lgan, 8,5 million so'mdan sotilgan, скидка qilib beramiz har doimgidek. Ko'rishingiz mumkin, aka, ichlari material qilib ishlangan. Gap yo'q. Mana yopsiz ham o'zi vakuumli tortib oladi. Bu materiali германский material, aka. Российский ham emas. Bu ruchkalari ham keyin temir ruchka, oddiy plastmassa emas mana. Temir ruchka. Ha. Hali qirilmaydi, chizilmaydi. Полный vakuum ishlangan, ichlarigacha material, полный stollari ham o'zgacha qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin mana. Yana ham material, oyoq tegsa ham dofa bo'lsa ishlataveradi. Подсветка lar yonib o'chadi, aynada orqasi chizilgan, chekkalariga nikel kiydirilgan, ya'ni yiltillab chiroyli turadi. Artib-artib ishlataveradigan ish ekan. Chekkadan nikellarigacha bor. Gap yo'q. Mana. Bu ham hali o'zidan o'chib yonadi. Vakuumlik qilib ishlatilgan. Buni razmer narchasidan chiqib qolibdi. Razmer 130, bo'yi 175, aka. Xo'p, bosh tomonlari mana panda qilib o'sha trenddagi pandadan qilingan. Matraslari ortopedический 3 yil kafolatli. Почти hammasini materiali bir xil. 5 million 200 minglikniki bilan bularga nisbatan farq qiladi. Buni sofalari ham bor, aka, qo'shimcha. Qo'shimcha sofa sondiqlari bor. Ustiga chiqsa ham Dahshat. taylarigacha laminat qilib ishlatilgan, xudo xohlasa ancha baquvvat. Shkafning razmeri eni 240, bo'yi 210, aka. Xo'p. Bu tomonda женский tomon. Ruchkalari ham temir original 70 santimetrli ruchka qo'yilgan. Kattasidan Chiroyli qo'yilgan turadi, ochiq ekan, turadi, to'g'ridan. chiroyli turadi. Seyflari bor. Ko'rishingiz mumkin, aka. Seyflarigacha bor ichida. Ha. Gap yo'q. Eng kerakli narsa u ham. Mana shu shkaf ham uchga ajraydi. Manadan bitta ajraydi, manadan bitta Hozir ajraydi. misol uyga olib kirishda qiyinchilik Ha, tug'dirmaydi. shunday yotkizib olib kirib ketaveradi. Bemalol Mana, uchga bo'lmasa mana bo'ladi. стояжка bolti bor, aka, buni ham ko'rsatib beraylik. Стояжка boltini bitta bo'shatadi. Либо erkak kishi biladi uni. Olib kirib qo'yib olaveradi. И keyin shimiladiganlari ham bor, asosiy kerak narsa. Mana buniki tortmali qilib qilingan. Masalan, hamma mebelda ishlatiladigan materiali bir xil, aka. Matrasda katta farq qilmaydi. Asosan furniturasi bilan ichidagi расход ida farq qiladi. Hali videoda ko'rib turib usti bir xil bo'lsa deyishmasa, ana uchun ko'pchilik ustini oladida narxini arzon qilib, hali arzon ham qo'ymaydi o'zi, eng arzonchisi bizmiz. Просто hali ustini yiltillatib olishadi, ichlarini обзор qilmaydi. Bizga заказ berishsa keyin blogerlar ama ichidagi narsalarni oldirib yuboradi. Ularga sal arzonlaydi. Shu tomonlama yutishadi. Lekin ko'rinish bir xil bo'lgani bilan Ichida farq qiladi. ichidagi ishlatilgan xom ashyolarda farq bo'ladi baribir. Ha, ana bo'ladi, aka. Hozir hamma foyda qilsa ish qiladi, gap ochig'i. Mana ko'rishingiz mumkin. Buni ham taglarida sondolari bor. Sondolari. Baquvvat bo'lishi uchun yonboshlarigacha qatirilgan reykalar. Gap yo'q lekin. Xudo xohlasa Qudratillo ishlariga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Buni necha pulga beramiz endi? Xo'p, aka, buni 8 million so'mdan vodiy bo'ylab dastlabki установка si ichida Voha Toshkentga 8,5 million so'mga uyga yetib boradi, упаковка holatda boradi. Gap Hech kim aytmaydi bunaqa qilib, narxi mancha bilan yetib boradi. Bu ham 6,5 millionga Vohaga, Toshkentga упаковка holatda yetib boradi. Toshkentga olib borib yig'ib berish kerak bo'lsa 6 million 800 ming so'mga uyga o'ndaydi. Gap yo'q. Xo'p, endi eng go'zal variantimiz mana серый yangi chiqqan material, aka. Eng oxirgi chiqqan materiallardan ko'rishingiz mumkin. Hozir hamma yo'q, серый moda bo'lyapti, наушники серый. Xo'p, ruchkalari temir, fatollari ham rombida kestirilgan, aka, o'zgacha qilib ishlangan. Bu tomoni женский tomon, aka, oshxona 5 tadan bemalol uzun narsalarni ilib, mana ichi ham haligi uzun. Hali ножка si katta patta qilinmagan. O'rtalari polka ishlangan, polkasini ichi ham 50 sm talik. Katta Ko'pchilik ekanda. Kalta qilib beradi, biz kalta qilmay chuqur ishlaganmiz uni ham, aka. Chandirda ham mana aytganimdek haligi eng yaxshisidan qo'yilgan. Zo'ridan, originalidan. Ha, bir qator ko'rsatib beramiz. Orqasida stoplari ham bor. Bu bolt vaqtiga kelib bo'lsa stop ushlab qoladi. Stop shop bo'ladi, gap yo'q. Xo'p, bu tomon мужской tomonni ham ko'rsatib beramiz. Mana, aka, мужской tomoni. Bu tomoniga bonusiga bundan oldingi videoda обзор ko'rsatilgan shimiladiganni bunga qo'yiladi. Просто shogirdlar qo'yishmadi. Shimiladigan qo'yiladi haligi Lekin beshtalik. ko'p qo'yiladi. Ha, lekin uyga borganda o'zi avtomatik qo'yilib qolgan u. Qo'yilib qo'ygan bo'ladi. Xo'p, tumbalarida ham, aka, полка lari bor. Ichilari chuqur haligi. Menga oshiqcha majmu'a kerak emas. Скромный bo'lsin. Haligi maza qilib ishlatay deganlarga mana 3 xil расцветка da yonadi. Soat o'zidan mana o'zgarib, bemalol foydalansa bo'laveradi. Bosh tomonlari мощный, chiroyli qilib ishlangan, aka. Lekin, Qudratullo, mana shu светильник lari boru, kechqurunda yondirib qo'yadigan bo'lsa, dahshat ochib qo'yadigan. Maza qilaveradi, aka. Atmosfera umuman bo'lakcha bo'lib ketadi ekan. Ha, aka. Shkafning размер i 2,40, bo'yi 2,10, спальник niki tumbadan tumbagacha 270, uzunligi 225. Aytganimdek, hali maza qilib, menga oshiqcha majmu'a kerak emas degan odamlarga bunaqa sandallari ham bor. Ha, bu endi to'liq mexanizmli. Ha, bu mexanizmli. To'liq ochiladi, gap yo'q. Taylariga ham to'rtga bo'lingan, bahorga, qishki, kuzgi, bahorga qilib qo'ysa bo'laveradi. Ha. To'rtga Maza qilib bo'lib, to'rtta ishlatilaveradi, faslga ha. bo'lib qo'ysa bo'laveradi. Mexanizmlari ham, aka, keyin oddiy Xitoydagi emas, SKF qo'yilgan. Telefonlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Telefonlarda ham полка lari bor. Полка sini qo'yib beramiz, aka. Полка bo'ladi albatta. Ana, qo'yib beramiz. Gap yo'q. Mana, xaladonlari ham 10 sm chuqur qilib ishlatilgan. Ichilari ancha keng. Ha, tezroq videoda yangi yilga stikerlar deb shashlayamiz, bolalar qo'yishmabdi, aka, xayolda yo'q. Xo'p, bu modelimizni narxi, aka, 9 million so'm sotilgan. 8,5 million so'mdan oddiy bo'lib, dastlabki установка si ichida. Aytganimdek, mebelni ko'rinishiga emas, ichida furniturasida farqi bor. Hammasi pulga nisbatan arzon, chiroyli qilib ishlangan, aka. Gap yo'q. Behijolat, xudo xohlasa, uyga olib boraman, shu yondirib, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Xo'p, trenddagi model, aka, ko'ynoqlarga bu ham. Ko'ynoq, qalboq. Ha. Ikkovi yana, aka. Aka uka, opa singillarimizga. Ha. Chuqur qilib 35 sm ishlatilgan. Buni taylari paypali, aka. Mana. Taylari oddiy ayoq qilinmagan, paypali qilib ishlangan. Ko'rishingiz Qo'shimcha ножка mumkin. qo'yilgan. Ha, shuncha mana ножка qo'yilganda, ruchkalari ham temir, aka. Bizda plastmassa ruchka qo'yilmaydi. Ichlari ham har doimgidaqa chuqur. Mana отдельный parfumeriyaga, masalan, Oynalari bor. Atrofa bunday qo'yib qo'ysa, chiroyli turaveradigan joyi. Gap yo'q. Chekkasi limon rangli свет lari ham bor, aka. Shu Har toza doimgi moda iPhone bo'lgan. reklamasi ketib qoldi, endi xafa bo'lmaysizlar. Ha, yo'q. Bu свет lari, masalan, xohlagan joyiga yaqib ishlatsa bo'laveradi, aka. Kerak bo'ladi. USB li Type C через USBlari bor, o'zi ham 3 xil yonadi, aka. Gap yo'q. Hozir Xo'p. bemalol telefon zaryadka qilsa ham bo'laveradi. Ha, zaryadka qilsa ham bo'laveradi. Bundan ham foydalanaveradi. Xo'p, buni ham ishlataveradi. Bu narsa haligi yangi yosh kelin kuyovlar bir-biriga romantika qilgani zo'r ekan, xohlagan tomoniga qaratib foydalanib, Ha, aka, mana bosh tomonlari ham chachali 3D material qilingan. Hali trenddagi qimmat materialdan qo'yilgan. Ha, aka. Orasiga faton maton solinmagan buniki, скромный roq ishlangan bosh tomoni. Gap yo'q. Xo'p, matraslari ortopedik 3 yil kafolatli. Buni ham tagida yarim sondig'i bor, 55 ga 170 lik ko'rsatilgandaqa. Shkafni ichlarini ko'rsatib qo'yamiz bir qator. Bu tomoni женский. O'rta полка 50 sm ishlangan, aka, полка sini ichi ham. Gap yo'q. Xohlasa borganda metr solib ham o'chka olaveradi. Vizip, aka. Gap yo'q. Bu tomoni мужской tomoni, shimga ili tepasi кастомный. Keyin eng katta bonusi qo'shimcha sofa qilingan. Mana usti, mana yirtib, endi bitta ko'rsatib ham qo'yaveramiz. Mana. Chachali haligi qalboqlarga. Bo'ldi, gap U yo'q. bosh tomoni ham полный yaxshi стриж tortib qo'yganmiz, kir olmasin deb. Стриж da boradi uyga. Gap yo'q. Aka, tagigacha российский laminat mana. Men ham 50 kilodan oshaman, indamay Qalbi oq ko'taryapti. odamlarda ko'yin hech qachon kirolmaydi-yu. Bu material mabodo kirib qolsa, mo'shni material shunday yuvib qo'ysa ham oppoq bo'lib qoladi. Ko'p tashlagan, aka, mana taglari ham нержавейка ayoq qo'yilgan, oddiy plastmassa emas. Hatto ularni uyda o'zlari salafanlarni ochishadi. Nech pul endi bu? Bu modelda, aka, 7,5 million qilib bersam xursandmisiz, aka? Endi bundayda sizdan bitta narsani iltimos qilib qolaman. Siz ham kavob ham kuymasin, uka. Xalq ham maza qilsin, siz ham foyda topib maza qilib soting. 7 milliondan qo'ydim, Bo'ldi, aka. gap yo'q. Baraka ketdi, do'stlar, mana qo'l 7 tashlab. million so'mdan oq mana. 7 milliondan tanlab olaveradi. Любой расцветка si bor. Ha, bozorga kelsa ham любой mahal ko'rsata olamiz, lekin kelishini tavsiya qilamiz-u, hozir kerak emas. Chunki уже sovuq bo'lib qoldi, kelib ketgani vaqt ketadi oshiqcha. Undan aytsin, ko'rgan ishlari o'zlariga borib o'nday. Oshiqcha расход qilmasdan sizga telefon qilsa, aytgan narsasini jo'natib yuboring. 7 million so'm beradi. Mana oldindan 500 ming so'm zakalat beradi. Qolganini uyga borib o'rnatib bergandan keyin bemalol bera oladi. Gap yo'q. Xo'p, Qudratullo, menimcha hamma ishlarimizni ko'rsatib o'tdik, Bo'ldi. uka. Uka, sizga ham Aka, sog' bo'ling. omad. Ko'rishguncha, do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.